Tanbal eshak. Qadim o'tgan zamonda, olis sharqiy tomonda semiz eshak yashardi, tanbal deb atashardi. Olma pish, og'zimga tush, deb yotardi shomgacha. Sara beda yem bo'lsa, kavshanardi tonggacha. Ish buyursa xo'jayin, mehnatkash eshakdayin. Tutardi u o'zini, qaytarmasdan so'zini. Nari ketsa egasi, ko'rinmasa soyasi, momiqqina ko'rpacha bo'lar bedapoyasi. Bir kun kelib xo'jayin, tanbaljonni atayin. Yetalab tong chog'ida hayvonlarning bog'iga ola ketdi indamay, bir kalom bir so'z demay. Shunday qilib tanbalning ahvoli ham tang bo'ldi, uning bo'liq tanasi go'shtxo'rlarga yem bo'ldi.